Yo'qnan, telefonni elibla men bilan aloqalash. Bu bek jiddiy ish, bildingmi? Xo'sh. Ha. Voyca, astırak. Bekle aşırı etmezgo. Rasa ağır bassa. Ha, bo'ldi qo'pa yetivamay. Qanda qo'palayman. Yo'qnan bilan aloqalashammidim. Bu yerda o'ltirib bilan bo'lmaydi-da. Tez berib uni topayli. Yoqmayman. Tura o'rningda. Tura. Ajabim mejiqnimikansan ha? Men bo'lmayman. To'g'ri. Rejissor, og'ayningiz bilan ko'rishdingizmi? Qaysi og'aynam bilan? O kim ekanligini demedi. Biroq sizning nədiligingizni bek so'rab ketgan edi. Shuning bilan nag bordiganligingizni deb bergan edim. Sizga uchirmadimmi? Voycan, bu yamin bexatar emaskan. Qanday qilamiz endi? Asta, yo'qnan nemish kelmaydi-qando. Hay, unimi tutibamig'ando, ha? Nima? O'zingiz o'ylab baxmamsiz. Biz qochib chiqdik, endi hargiz bizni izlab kelmaydi. Chunki biz muhim odam emasda. Voycan, ular soati kimdi? Asla jonlilarning odamlari emaskan. Amsi kimdi? Voycan. Voycan.你们懂了？Yo'qnan. Nima oldu? Yo'qnan. Ha? Bu yerda deyishmaylar. Yuringlar. Sizlar nima bo'ldi? Tuyuqsizlik bo'ldi. Qaraganda Pashopqaga o'xshaymiz. Nima? Sening Ahqadir o'g'ling Pashopqaga o'xshaydi. Nima dedingiz? Asta, nima? Rejissor. Nima? Sho'jinxon qizchi. Ular qanday qo'yib ketgandi? Ularning qanday qo'yganligini biz nereden bilamiz? Ularga hech bo'lmas. Xenim, charchadingizmi? Yana kitob o'qiyapsiz. Necha kun bo'pti kitob ko'rmaganimga. Xo'sh bo'ldingizmi? Nimaga? Endi tog'laringiz bilan ko'rishvasizlar. Angliyaga qaytib o'qishingizni o'qiy olasiz. Ha. Xenim, bir ish bo'ldimi? Yapqay. Yonan efendini ye. Yo'qdan gap qilmang, ha? Kechiring. Hech qisi yo'q. Bu ishlar tugamaguncha xotirjam bo'lolmaydiganligingizni tushunaman. Biroq ikkinglar bakli qamlashid ekansizlar. Ahvolinglar qandaq? Sizlar yaxshi turdinglarmi? Ular qandaq ekan? Ular yaxshi ekan. Ayzi texe ishdan haydalmabdi. Ayzi, qarang, biz ishlarimizni endi davomlashtirolmaydigandek qilamiz. Yo'q, undaq emas. Yo'nanning ishi emas. Bugun bizni tutqun qildi. Tutqun qildi? Nima deyapsiz? Bu mumkin emas. O'qdim. Ular nima deydi? Kimni tutqun qildi? Xenim, men rejissor bilan Jinchanxo efendini birlari tutqun qildi. Nimishqa ularni tutqun qilg'idakisadi, nimishqa? Tutqun qiluvchilarning qo'lida Yonan efendining surati bormish. Qanday qilamiz? Yonan efendining surati? Shunga ular biz tarafdagilarning birasining haqiqiy ahvolini bilib qolishidan gumonlanyapti. Biz tarafdiki? Xenim, kichik tog'ingiz bilganmidi? Mumkin emas. U bilisi cho'qin menga deydi. Emsa, jonlidir bildimi ya? Dadamma. Ishni altroq chekib kirsangiz bo'lmamdi. Kechiring.
lider sizni chaqiryapti. Lider chaqiryapti. Tamam. Nima bo'ldi? Ansirayotamsan. Azroq. Men ansirayotaman. Yo'q. Men bunday o'ng'ishsizlik ko'p uchragan. Biroq shu sendan ansirayotaman. Ishlar oshkorlanib qolsa sen ishdan haydalib ketishing mumkin. Haydalsam haydalmam dema. Qo'rqidek nimasi bor edi? Ishni boshdan boshlashdan men qo'rqmayman. Biroq shu Biroq. Nima biroq? İşkin yok mu? İşkim bor. Yigitің Kim o? жаң doktorun davatime. O doktor da qanmaydı. Mektepte okugan baladek mi emas. Mijazi şundaq uçuq ket. Qaydalarga bakma diqqat qilib ketadigan mi emas. Mijazidan ko'p o'qigan odamdek mi qanmaydi. Dada, men aslida Yaxshi tanlapsa. Manga yarıdı. Dada, Senden kechirim so'ray. Ben texi seni loyiq topolmaydi deb qoptikanman. Bundaq odamni topolaydiganligini bilgan bo'lsam, unchalar satkat bilan haqni oldida tullab ketmas edi. Manga rost gap qilmag'ing shuncha tasmi. Dada, Bu gapni demakning tasligini beraman. Men atidin keski shirkatning ishi bilan aldirash. Shunga loyiq dada bo'lmasligim mumkin. Biroq men shu oilamiz uchun chepib yuryapman-ku. Men azaldan şirketimizin ticareti yürüyüş bäsila ailemizin işlerimi özlüğünün yürüyüşüdü dep oylayman. Biroq men üçün yanıla hemmetin qadrligi şirket emas, sen bilen apa. Bu ailede apanın menin xizmetini qo'llab berganidan minnatdorman. Onun derdini mi tushunman. Sening tezroq to'y qilishingni umid qilishimdagi sababmi dal shu. Boshqa uyimmi yo'q qizim. meni kechirgin. Nemishqa kechirgin deysa? Aras, Can doktorning darsi qachon tugaydi ekan? Tuguslar qaytib kelsin. O'qishmi deyli, xizmatmi deyli. Eng muhimi qizimning baxti. Qanshu. Anir, ne bo'ldi? Uyqum kelmayapti. Ava bek isib ketdi. Shu emasmi, hajat isib ketdi. Nimanda qisiydigandir? Yiraga berib muzqaymoq yeb kelaylik. Yo'q bo'ldi. Yemayman. Qo'lingizga nima? Hech nima. Hozir tiqib oldingiz-ku. Bu nima? Nada? Nima bo'ldi? Kimni saqlayapsiz? Yo'qdan akamni saqlayotganda qilasiz-ku. Yo'qay. Yaqindan beri ajab g'alati bo'lib qoldingiz-ku. Nada? Oldingi qitim yo'qdan akamning nima ish qilib yurganligini mendan surishti qildingiz. Endi uni kutib turibsiz. Voy jon, ajabmi bir. Tetiqsiz nima ekansiz, ha? Hamma odamsizmi? Nima? Gap qilmay bas odamga choplish bilib qo'ying. Men sizga o'xshamayman, juma. Chaqlab yurmaydigan ya o'zini. Hey! Hemmimiz tane kirsek kalmışmaz. Sen aldı bilen gel. Biz kenarında kirayla.
o'g'illarınızı ədirki ziyafətki təklif qığınıq qarğanda, onun işdən pek xəbiri yox dəq qılıdı. Hazırki əhvalımız pek xətərlik boğaşqa, körüşüb, bir qararğı kiləyli dedik. Xenim, pek ənsiravat qalığınızını bilimən. Biroq, amal ba, işinin yaxşı tərəfini oyla. Kim? Ben Şərq Şamali Aysı. Çanxol əfəndi. Neymiş oldu? Sizler bilen görüşkünümüzden özünü möciz desek buludu. Sizga bir ish bo'lmaganda? Yo'q. Hech ish bo'lmadi. Kim qilgan ishda bu bir ayib uchunmi bilmayman. Çokum sizler taraftakilarning qilgashi. Sizningcha bu yerda üçüncü bir şahs aralashganmidi? To'g'ri. Qarshi taraf sizni qat'iy tonimaydi ekan. Ha, meni tonimagan bo'lsa, bizning shirkatimizning odami emas ekan. Bas mudirning Yojin deb bir katob bormi? Yojinkan, mudir deb bir nimalar dedi-ku. Ondan Yojin deganning ismini chiqadi. Men undaq birsini tonimaydi ekanman. Kechiring. Hammani qilgan men. Yo'q, hech gap yo'q. Undaq dema. Ansirsangiz, qilmasangizmi bo'ladi? Men qilmasam siz qanday qilasiz? Boshqa bir amal qilaman. Biz oshkorlanib qilish oldida turayotganimiz rost. Biroq hozircha tiqib pashumudiq-ku. Yo'q, biz bag'li xatarlik ish qildik. Rastla oshkorlanib qolsak, sizni baloga tiqib qo'yag'idikman. Sizmi shu? Ish bu yerga yetganda meningcha davomlashtiraylik. Xuddi boy deganingizdek boshqa kelgani ko'mandiq. Biz məsləhətləşdik. Ular şirkətdən adamlar da qınmaydı. Bu başqa birlərinin qığaşı oxşaydı. Həmkarlığımız müşəkici bolsun ekan. Nima? Shundaq qilsak o'ng bo'ladigandek qiladi. Liderimiz hozirgi ahvoldan xeyli rozi. Biz bir bahona tepib jon doktorni Angliyaga ketdi deb qo'yaylik. Shuning bilan adirki so'rin amaldan qolsin. Hojat yo'q. Davomlashtiraylik. Hey, ular banditning o'zi ekan. Ish bu darajaga yetganda to'xtatib qo'yishga bo'lmaydi. Siz mayli degan bilan Xenim qanday qiladi? U shunday deyotgandan keyin mayli emasmi? Xenim,
usta. Özümüzge yen iş terip olmaylı. Boldu öpkümüzden besip alaylı. Bu Xizmetingdan ayrılıp qalsan qanday Men qilsan? üstümge alalayman. Ha? Başka gap bormi? Yinala, mangayli. Yungnan, sen rastla. Biz keyin aloqalashaylik, ha? Yungnan, to'xtab tur, ha? Yungnan, to'xtasang-chi. To'g'ri paras qilibsiz, mudir. Ular harakatini tezlatganda qiladi. Shundaqmi? Ularning begi tushaymi? Yo'q, bo'ldi, hojati yo'q. Noit shu uyga qaytadi. Yoki Jangshujian chiqsin qaytib kel. Xo'p. To'z mening qo'limda o'yin endi qiziydigan bo'ldi. Görüşmeginimiz uzak bo'ldi. Voy, tinmoq. Bu yerda nima qilyapsiz? Bu qitimqi ko'rgazma yig'iningizda ahvolingiz qaydab keldi. Menga havol qilgan ishingizni aytishmamdi. Bilyapsiz-da. Bilmadim. Sizga azaldanmadim jinim. Sizni Shinguroydagi Jangshuja xonim bilan yaqin bo'ldaymi? Burunroq yaqin etatdik, lekin hozir bir nima deyolmayman. Sizlar to'liq o'ttirdi birga o'qigan. Yana texi ota-onalarmi o'tdan tanishidi-ku. To'g'ri, ota-onamiz yaxshi o'tdi. Biroq u vaqitim chet eldan qaytib kelgandan beri uchirtmadim. Bu gapingizni hayron qilyapman. Yo'man aka. Ha? Nima bo'ldi? Kirsam bo'lamdi? Ha, kiring. İşiniz bormi-de? Akşam ajabmi kech qoldingiz-ku. Yaqindan beri bek aldirash o'xshamamsiz. Sen aldirashib qolding. Akşam sizni bek uzoq saqladim. Shundaqmi? Bir ishingiz bormi-de? Yo'q. Cho'ng ishmog'i yo'q. Men Bu nima? kichkina ko'nglim. Oldin qitim qo'shnining ishida meningmi savarligim bor. Shunga ularning ishidan men bek ansirgandim. Siz ko'p yordam qildingiz. Rahmat sizga. O qanchalik ishdi? Tazimi bir. Ajdi yo'q, ajdi yo'q. Ilamay. Ahsam qanday bo'ladi? Sizning so'g'og'idek pulingiz bo'lmasa, ha? Bo'ldi. Bo'ldimi? Sadi kim sizning kino ishlashingizga yordam qilyapti-da, da'vatman. Nima ish qilib qolmaysiz? Dana. Asta, kim yordam qilishidan qat'iy nazar kino o'yinining oxirini chiqarolmaydigandek qilyapti. Cho'qim bir ishni yoshiryapsiz. Qani ayting. Nima ish qilishirg'idakba? Aysig'u deyman, ha? Nima bilan da'vatsa? Ajab hayron qilib ketdingiz. Voy, nima deb jo'ylayotganda bu? Tozani tekisizdi nima ekan? To'xta. Nega borsiz da'vatman? Turdingmi? Nima u? So'g'a.
Aynar badi. Nima? Ansirma, muhabbat zirqib emas. Sana yordam qilganingga rahmat aytib akiribdi. Shundaqmi? Rost? Ma. Yo'q. Sana bergan tursa, olmayman. Hey, seni deb badi. Shunga sana berganga o'xshash. Ola. Aldım emse. Aka, yakından beri sen bekle aldıraş koy. Qandaq. Siyonu ben tuş bireyim. Senegin hemimiz müzakireleştik. Bo'ldi. He? Nimishli yoqdaysan? Tunugin shundoq kech qaytding qo'y. Rostilla hojati yo'q. Aka, Bugun basamda tugaydi. Ati yo'q endi. Bo'ldi, ansirma. asta. Rostilla tugaydi dedi. 장쇼진모 의기 겠더마? 아, 장주인 겠겐디긴 우모 아크시든 çıkıp Onu nerede işleydiken dedi? Savluşuydu. Canşuji'nin küçük tağısının şirketi de işleydiken. Küçük tağısının şirketi de? Canrenci Modern'ın şirketi okşamandı. Unutunam siz? Biz görüşken. O Canşuji'nin şeriki okşamandı. Demek o... Ha, şundak buluşu mümkün. O bu işki çetişlikte kılıdı. Yo'q. Ondaq bo'lsa avar bo'lib aeroplan stansiyasiga og'ilib bormasin bo'ladi ku. Shundoq. Hatto Janrenji mudirmi uning sherikidagi odam ekanligini cho'qim bilmaydi. Men darhol berib tekshiray. Mudir, mashin tayyor bo'ldi. Uqdim. Ne görsiz? Kim qıqaşdı bu? Ulan mudir dedi bo'lmasa, ha? Oy. Men bu Yojin deganni angladim. Ayollarning ismini acayip asan tutib olasan, ha? Kallan şuna qilib ishlaydi o seni. Qaysi bir polvon xotini abraq emas. Voy, polvon efendi. Voy can. Kim bo'g'idi bu? Yonlarning yurgining yo'g'onligiga qaramamdigan. Boshda zodil unmag'andi. Endi jininim tikishga rozi bo'lib atadi. Qizg'ishtib. Uning kimligini bilib qolsam-ze. Senin kaçıncı numarada? 9-chi. Meningki 60-chi ekan. Xenim chet elga chiqib ketkicha. Bir ish yuz bermasa bo'ladi. İşler tüyey deganda kallamdan saatli o'tmaydi. Kimdi o? Xenim, siz oldin haqiqatim rad qilgan, heliqi taftish amaldori qilgan ishmidi o ya, ha? Ha? Oldin haqiqatimiz paroxodda ziyofat o'tkazgandagi heliqi jinzayrim degan taftish amaldori. O bizning ishimizni bilgandan keyin. Voy. Yaxshimisiz? Ma'qul turib turing. Xenim, sayin ham qizgan. Voy. Bu men. Meni tanidingizmi? Unutib qolmagansiz, ha? Yaqay, nadikini? Nimish qandaq deysiz? Men vaqtsiz kelgiliga o'zingizni ko'rsatmaysiz. Shuni deymandiman. Kechiring, tak aldirashib ketdim. Anladim. Aldirashligingizdan aeroplandan tushmayla. Loyiq tanlashni boshlayapsiz. Bir muncha odamni rad qilibsiz. Oxiri kimkan o shuncha talayrik. Kimni deysiz? Anglasam Angliyadan qaytib kelgan, ha? Tex taqamlar bilan birga tomoq mi yeyapti? Hammam xo'sh bo'lib og'zi qo'lqi yetibdi. Endi meni yaramas deb aybladi. Shundaqmi? Ko'rishkirak vaqtingiz bormi? Biroq hozircha bo'lmasmikin. At uylardan chet elga chiqishim mumkin. Shu bu bir necha kun sal aldirashib qolaman. Siz menga bir ko'rishsak bo'pti ekan. Ma'qul, men vaqt chiqaray. Kelganda o'nini birga boshlab keling, ha? Ma'qul. Telefoningizni kutaman.
Bir necha kundan keyin chet elga chiqadi ekan. Ems Angliyaga qaytqudakda. Shundaqdek qildi. Ansir men amal bor sizga yordam qilaman, lekin uni cho'qim ib chiqalayman deb o'yda qilolmayman. Garchi do'st bo'lsaqmi, bak yaqin emas. Shuncha murakkabmi? Yo'q, murakkab emas, lekin tasdanga u o'zini xohlamaydi. Efendi, sizden bir gapni so'ray. Qani so'ra. Mundaq ish. Bu suratdagi odam mush yer ishlamdi. Kim bu? Acayip kelishgan yigitgan-ku. Bu bizning Yunnan-ku. Yunnan. Ha? Kostyumlarni kiyapti-ku. Tanımay qag'ilib tasma qaptiman. Kelishgan yigit. Buning ismi Jang Jiyun emas, Jing Yungnanmi? Jang Jiyun? Yo'q, qaytib ko'ray. To'g'ri, dal o'zi. Kostyumlarni kiyib olganmisiz-mi? Men toniy olmayman-ku. Bunda kiyinib olsa, tonimaq taskin emasmi? Sizdan yana bir gapni so'ray. U motorni tunishib olg'achqa bu yerda ishlayapti. Yo'q, nada tanishib bo'lsin, Bu yigitning undaq ishlar bilan toza xushi yo'q. U shundaq ishchan. To'g'ri. U oldingi oyda sotush cho'lpini bo'lib kapotlandi. Yana texi mudir bilan qo'lma ilishdi. Balki shumi bir xil munosabat bo'lsa kerak. Shunday kim? Menma? Men sizga desam, men bu Jang Jiyunni deb. Yo'q. Jing Yunnan efendi bu suratni shirkatimizga artist bo'lish uchun avatib ketib, o'zini ko'rpa qaydab kelgan edi. Artist? Yunanning artist bo'lsa-mi ekan? Shunda, hozirgi yoshlarning artist bo'lishga qiziqmaydigani yo'q. Efendi, men sizdan so'rab baqay. Siz bu Jing Yunnan efendi bilan yaqinmi? Onun bilanmi? Albatta. U ishga chiqqandan tortib, ta hozirgacha men uningga o'g'itib kelyapman. To'xta. Men uni so'ramoqchi emas. Uning bilan qanday aloqa qilishni, yana ba'zi shaxsiy ishlarni bilamsiz demoqchiman. 우리가 언제 어디서 또 다시 만나게 될지 모르지만 그 미안하단 말 고맙단 말 좀 그만하죠.
Xenim chet elga chiqib ketkicha bir ish yuz bermasa bo'ladi. İşler tüye deganda kallamdan sadli o'tmaydi. Kimdi o? Xenim, siz oldingi qatim rad qilgan heliqi taftish amaldori qilgan ishmidi ya, ha? Ha? Oldingi qatim paroxda ziyofat o'tkazgandagi heliqi jinzayrim degan taftish amaldori. O bizning ishimizni bilgandan keyin Vay. Yaxshimisiz? Ma'qul turib turing. Xenim, sayin ham qizgan. Vay. Bu men. Meni tanidingizmi? Unutib qolmagansiz, ha? Yaqay, nadikini? Nemish qandoq deysiz? Ne vaqtsiz kelgiliga o'zingizni ko'rsatmaysiz, shuningni deymandiman. Kechiring, bak aldirashib ketdim. Anladim. Aldirashligingizdan aeroplandan tushmayla. Loyiq tanlashni boshlayapsiz. Bir muncha odamni rad qilibsiz. Oxiri kimkan o shuncha talaylik. Kimni deysiz? Anglasam Angliyadan qaytib kelgankan, ha? Qiyiq taqamlar bilan birga tamoqmi yeyapti. Hammam xo'sh bo'lib og'zi qo'l qiyibdi. Endi meni yaramas deb aybladi. Shundaqmi? Ko'rishkirak vaqtingiz bormi? Biroq hozircha bo'lmasmikin, at uylardan chet elga chiqishim mumkin. Shu bu bir necha kun sal aldirashib qolaman. Siz menga bir ko'rishsak bo'pti ekan. Ma'qul, men vaqt chiqaray. Kelganda o'nimiz birga boshlab keling, ha? Ma'qul. Telefoningizni kutaman. Bir necha kundan keyin chet elga chiqadi ekan. Endi Angliyaga qaytqudakda. Shundaqda qildi. Ansir men amal bor sizga yordam qilaman, lekin uni cho'qim ib chiqalayman deb o'yda qilolmayman. Garchi do'st bo'lsaqmi, bak yaqin emas. Shuncha murakkabmi? Yo'q, murakkab emas, lekin tasdanga u o'zini xohlamaydi. Efendi, sizden bir gapni so'ray. Qani so'rang. Mundaq ish. Bu suratdagi odam mushu yerda ishlamdi. Kim bu? Ajab kelishgan yigitgan-ku. Bu bizning Yunangan-ku. Jing Yungnan. Ha? Kostyumlarni kiyibdi-ku. Tanimay qolgani tasbih qilibman. Kelishgan yigit. Buning ismi Jang Jiyun emas, Jing Yungnanmi? Jang Jiyun? Yo'q, qaytib ko'ray. To'g'ri, dal o'zi. Kostyumlarni kiyib olganmisiz-mi? Men toni olmayman-ku. Bunda kiyinib olsa, tonimaq taskin emasmi, ha? Sizdan yana bir gapni so'ray. U motorni tunishib olg'ashqa bu yerda ishlayotgan. Yo'q, nada tunishib bo'lsa-da, bu yigitning bunda ishlar bilan toza xo'shi yo'q. O shundaq ishchan. To'g'ri. U oldingi oyda sotish cho'lpini bo'lib mukofotlandi. Yana texi mudir bilan qo'lma ilishdi. Balki shumi bir xil munosabat bo'lsa kerak. O'zingiz kim? Menma? Men sizga desam, men bu Jang Jiyunni deb. Yo'q. Jing Yungnan efendi bu suratni shirkatimizga artist bo'lish uchun avatib ket. O'zini ko'rpa qaydab kelgan edi. Artist? Yungnanning artist bo'lsa-mi ekan? Shunda, hozirgi yoshlarning artist bo'lishga qiziqmaydigani yo'q. Efendi, men sizdan so'rab baqay. Siz bu Jing Yungnan efendi bilan yaqinmi? Onun bilanmi? Albatta. U ishga chiqqandan tortib ta hozirgacha men uningga o'g'itib kelyapman. To'xta. Men uni so'ramoqchi emas. Uning bilan qanday aloqa qilishni, yana ba'zi shaxsiy ishlarni bilamsiz demoqchiman. Biz bunda qilaversak, jinoyat o'tkazayotgandek bo'lib qoldik ekan. Sarang bo'ldigan bo'ldim. Yolg'iz tutilib qolgandek so'zlayveramsan. Yo'qna. Nima o'ylayapsan, ha? Nima? Voy.
Bo'ldi. Tetikrak bo'l. Bu ishlarni tugay dedi-ku. Bilaman. Asta. Bo'ldi qilinglar. Mushu tatgan japalarımizmi yeti? Endi qilmayli bo'ldi. U bizdan pek biyoram bo'lyotdi, bilmayotamsiz? Ularni qoyil qilamisak, qonun bo'yicha bir taraf qilish kerak. Yaxshi amal tepilmagan bo'lsa, oldi bilan ularga bir mulkat berish kerak. Kimiki shu mulkatga amal qilmasa, shuni til tutuq bo'ladi. Bu bo'ladigan amal ekan. Ammo siz shunday qilaydi. Siz avar bo'lgan bo'ldingizda, endi boy deganlardan qaysi amal eng muvofiq, muhlat qanchalik, buni tepib chiqish kerak. Bo'ladi. Men bir hisoblab ko'ray. Kiring. Shu yig'inib keldi lider. Shundaqmi? Tez kirsin. Xo'p. Marhamat. Ammo sizga Men topshirdim. qaytayamsa. Kagining yaxshi oldi, sizlarni tunishtirib qo'yay. Bu yoq daha shu mablag' silish ishlariga maslahat berish shirkatining. Yaxshimsiz Jang Modir. Yaxshimsiz. Uzun bo'pti ko'rishmagili. Oy. Sizlar tunishamsizlar? Shundaq. Biz maktabda tunishgan. Shundaqmi? Jang Modir men mehmon qolgan. Biz tunishdik-a? Amsa sizlar o'ltiringlar. Men qaytay. Bugun meshagichi bo'lsin. Uyga tuqqanlarni chaqirib qo'ygan. Hechqisi yo'q. Sizni boshqa kun yo'qlab kelaman. Amsa boshqa bir kuni birga tamoq yeyli. Bo'lamda. Shunday fursat bo'lsa, bu men uchun sharaf. Unchalar takalluf qilib ketmang. Baqiramiz. Keyin Xo'sh. ko'rishaylik. Xo'sh. Sizlar maktabda tunishganmi? O bizning go'zal san'at jamiyatimizga pul yordam qilgan. Sodigalardimi shundaq ishlarga qiziqadiganlar bor ekan-a? Hozir uchraydi bundaq odam. Qaytib keldingmi? Nega varding? Mendek bir japakesh negim boralısın. Biz ayol haqçı, taqdiriga tin bermaymi, amalimizmi yo'q. Ayni chaqda, tazidan chiqqan chaqlarda to'y qilib olmagan bo'lsam, bu kunga qolmagan bo'lardim. Ay, gapim o'ng qulig'ingdan kirib, sol qulig'ingdan chiqib ketmasin. Ayol kishi degan yo'ldan birla ezib ketsa, bir umr baxtsiz bo'lib qoladigan gapkan. Heli Suyjinshoning tunji talishi taqdirini belgilaydi degani bekor emas. Mana u to'g'ri tanladi. Qarab baqa. Shunga kichik apa, yo'sin tuzash o'rnidagi xizmatimdan iste'fo beraymikin deyman. Nima? Iste'fo berib nima qilasan? Faqat shahzodamni izlayman. Nima? Chanqa, ne görsə? Əgiş meni verəmsə. Billi kirgin bağışmamda, ha? Rastlı birlik kirsen bulmamda. Əlbəttə bulmaydı da. Unda tutamaq nə deyəymə? Yaxın ətrafdakı bir aşxan deyib durmamsa. Tasımı bir. Nima? Sizcə müşə deyəmsiz? Əlbəttə. Biraz körüb qalmısan degan sıra. Əcəbmi? Ha? Tez gitdən ona. Tez bol. Tağa, yaxşıdınızmı? Keldingizmi? He. Keldingizmi? Can doktor, bu yoq. Bu yoq mening tag'am bo'ladi. Shundaqmi? Yaxshimisiz? Men Shujinning dadasi, ismim Jang Rinji. Yaxshimisiz? Men Yong Yak Jangjining tag'isi, ismim Ming Jinan. Yak Jang Jinan. Ma'qul, 506-uy.
ikki qaç seri qaç, yana bir qaç ügre. Ma'qul. Rahmat. Bo'ladi. Qarshi olamiz. İki qaç seri qaç, bir qaç ügre zakaz. Qani o'ltiraq, bugun havo bek issiq. Bu yerga xizmatchi olamsiz? Nima bo'ldi? Men bo'lmamdimi? Yo'q, undaq emas. Ben qaytib keldim. Ana Racha. Siz bu yerda ishlamsiz? Voy, sizlar tanishamsizlar? Albatta. O Gangshu bilan yo'q. O Yo'g'nan akamla bilib turdi. Shundaqmi? Ha, Yo'g'nan akam bilan obdan tanishimiz. Ular bilan tanishib ekansiz. Albatta qarshi olaman. Biroq Seni qachda ya bo'ldi? mana seri qaç tayyor bo'pti. To'xtang. To'xtang. Bo'ladi, men o'tirib turay. Yaqindan beri sodingiz qandaqroq? Xeli obdanmi? Yaman emas. Ish qilib bo'ladi. Yaman emas. Siz qaysi kasbni qilasiz? Kinochilik kasb bilan shug'ullanadi ekan. Odatdagi odamlardan farqlanib turdi ekan shu. Kiyinishlarimi qoltisi moda, shundaqmi? Hay. Nadikine. Yaqindan beri kinochilik kasbi bilan shug'ullanuvchilarning hammasi shu. Mening ishxonam kinoxona ko'chisida. Anlasam yaqindan beri bir kinoni ishlab o'tibsiz. Ismini nima dedi? Oxiri chiqmaydigan muhabbat hikoyasi ekan, to'g'rimi? Shundaq. Uning asosli mazmuni ham mundaq. Taqdiri tubdan o'xshamaydigan bir juft qiz yigit tasaddibiy uchrashib kelib, tanishib qoladi. Shuning bilan ularning o'rtasida muhabbat paydo bo'ladi. Asosligi shu tasvirlanadi. Shundaqmi ahvol bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Boshqa demayli, mana oldimizda turibdi-ku. Masalan, bizning Jiyun bilan Shujin xonimmi nati tasaddibiy ahvolda uchrashgan ekan-ku. Shunaqa emasmi? Hay, Can doktorni ustoz tanishtirdi deyapmabdi. Uma material izlayotganda. Ras. Material izlayotganda tanishib qoldik. Tasaddiqlar. Shundaq. Shundaqmi? Shundaq. Ras, qolgan darslaringiz qachon tugaydi? Nima? Maktabdagi qolgan darslaringiz qachon tugaydi deyapman. Darslarimmi? Sizning planingizni qarab ish ko'raylik deyman. Shundaq. Uni Maktabiga qaytib varaq bir nima demamdi. Bu qatim vaqtli so'rab kelgan tursa. Shundaqmi? Akam ashunda qattiq odam. Eng oxirgi kunimi yana so'roq tatib ketayotganini qaramamdigan. Biz bir nechimiz akamni olmay, boshqa bir yerga berib paranglashib kelaylik. Qanday dem? Renji, ha? Aman. Bilib basaqqa yaxshi bo'ladi. Biroq men boshqacha bir o'yga kelib qoldim. Maylimi aka? Qanday o'yga? Can doktor bilan birga berib, bir romkadan ichib kelaymikin deyman. Bu o'yinmi bo'g'dak? Shujan, Can doktorni men akitaman amisa. Mayli. Bugungi bu yig'ilish qaltis bo'ldi. Meni chaqirmagandan keyin o'zimni so'rab chiqib qolay. Ma'qul. Rahmat sizga. O'shamizni keyin ko'rishamiz. Xo'sh, avaylab men. Yuringlar, biz qavoxonaga berib ichib kelaylik. Men toza haraq ichamayman. Men. Ko'rishganlar bilan ko'rishib oldingiz. Sizmi toza charchadingiz, ha? Rasmiyatlardan zerikansiz qachon? Can doktorga ko'zingiz qiymatamda. Haras, mashinam qani? To'xtab turinglar, ha? charchadingizmi? Yaqay. Siz-chi charchadingizmi? Charchamadim. Endi ishga tushamsiz. Albatta. Sizchi Angliyaga qaytamsiz? Hamma ish oxirlashdi. Shundaq. Hamma ish oxirlashdi.
Can doktor, oldu biz mağaylı. Çocuğun siz gidiyorum. Әмсе, яхшы демеді. Onun ismi Canjin emas, Jungyun ekan. Ha, u nayt astoydil ishlaydigan sotuvchi ekan. Endi to'liq isbotga ega bo'ldik. Endi darhol o at Angliyaga qaytdi. Bo'pti, u qaytaversin. Nima? Ular qilish tegishli ishlar qilib bo'ldi. Endi bizga keldi. Aras, sen doim Koreya restoraniga bormaydi otmoqdan. Ha, o'rin zakaz qila olamsan. Qorumlari qaltistamlik, biroq shu ko'limi kichikroq. Shundoq bo'lsa, texi yaxshi. Maqara, sen men bilan birga shuncha uzun yil ishlading. Ha, siz bilan birga ishlayotganimga 6 yil bo'lib qoldi. Bir odam bilan ishlayverib, zerikmidingmi? Yo'q, hargizmi undaq ish yo'q. Mudir, siz bilan tanishganim men uchun umrimdagi eng zo'r baxtdir. Shunaq. To'g'ri deding. Ba'zi bir ishlar peshonangga tikilgan bo'ladi ekan. Yaqindan beri taqdirga texmo ishonmagan bo'lib qoldim. Shunaqmi? Men Jingyundan da'vatman. Bir hisobda u menga nihoyat yaxshi fursat yaratib berdi. Uningga obdan rahmat aytsam bo'ladi. Hey, ondan keyinchi, keyin qandoq bo'ladi? Bu hikoyani endi boshlasam, natijasini so'rayapsizga. Kechiring. Bu vaqtda bir nim demay, sizning savr taqdingizni sanab boqqimba. To'g'ri dedingiz. Akam toza savr qila olmayotdi. Har qanday odamning natijasini bilgisi keladi. Bu nihoyatda tabiiy ish bu. Shundoq. Odat kinoning oqibati nihoyatda yaxshi bo'ladi. Bu normal ish-ku. Amsa boshqani demisingizmi? Qiz yigit oxiri murodiga yetamamdi, shuni o'timi deb bering. Bu hozir ishlash bosqichida. Shundoq. Hozirgi ahvoldan qaraganda ularning shartlashgan ishi oxirlashdi. Shun ayrilib ketdi, shundaqmi? Ha? Gerçi bu ssenaryoni o'zim yozib, o'zim rejissyorlik qilayotgan bo'lsam-mu, oxirini qanday tushirishni bilamay, beshim ketib ketyapti. Qanday tushirishni zodili bilamadim. Mening bak bilgim kelib ketyapti. Shundoq. Bu Bu ya yardım o. Ha, yaxshi ke. Burun texmi yaxshi edi. Hozir ko'nrab qopti. Xaridorlarmi ozlab ketibdi. Men yanilib yana yaxshi ko'rman. Qani, qo'sha. Burun mushu o'rinda dal mushundaq viski ichgan. Burun doim bu yerga keldingiz. Men ama sevginim yenimdeki çağda bu yerga doim kelib turadi. Ayrilib ketdinglarmi? Ha. O dadamning katibi edi. To'liq o'tirg'ichilar o'qigan. Gerçi o haqda ko'p o'qimagan bo'lsa-mu, haqdan ko'p narsalarni biladi.
O meni tushunibdi. Har qitim haraq ichkim kelsa, mendan burun haraq ichamsiz deb so'raydi. Nimishqa ayrilib ketdinglar? O'zimiz ayrilib ketmadik, ular majburiy ayrivatdi. Bir kuni uyga qaytib etib, u ikkimizning munosabatimiz nurg'un odamlarni bearam qildi. Shunga bo'ldi qilayli dedi. Shu eng oxirgi qitimliq ko'rishishimiz bo'lib qoldi. Biroq yaqindan beri uni pat-patli o'ylab qoladigan bo'lib qoldi. Uni qo'yib bermasam bo'pti ekan, ketkizib o'tmasam bo'pti ekan deb pushaymon qilib qoldim. Nima bo'ldi? Menga hayron qilyapsiz? Yaqay. Biroq nima? Shuncha ishlarni beshingizdan o'tkazgan turuqliq. Zodi azoblanganda qilmaysiz-ku. Chunki uni hozirgacha so'yaman. Hozirmi so'yamsiz? Vaqt o'tgan sari hamma ishlarni unutilib ketamanmikin desam, unda bo'lmaydi ekan. Shu topda siz mendanmi bakarak azoblanayotganda qilasiz. Nima bo'ldi? Uni tashlab menishqa ko'zingiz qiymayapti-da. Qaraganda shu jinni rostila yaxshi ko'rgansiz, a? Sizlarga shundoq masligim kelyapti-da. Bek moslashibsizlar. Uni qadrlang, hargizmi qo'ldan chiqarib qo'ymang. Muhabbat hikoyalari nihoyat ko'p. Biroq bir odamning dil tarsini chekidek muhabbatga erishmaga baktas. Endi Angliyaga qaytamsiz. Yaxshimisiz? Men Jang Sho'jin. Yaxshimisiz? Mendan muvofiq odamni toping. Garchi sizning topganingiz vaqt loyiq bo'lsa-mu, mendagi odam sizga muvofiq kelmaydi. Xaritadagi belgilar toza aniq emas ekan. Nahdi aniq emas. Xarit ko'rishni bilmayman-da, ha? O'ting. Shu araqni jiq ichib optiman. To'g'ri. Jiq ichib opsa. Aka, nima qilib olding? Shundaq. Isu ziyofatga qatnashib keldim. Isu ziyofat. Ziyofatga? Nega ziyofatga? Bunda qilma aka. Bunda qilma, jim tur. Ziyofat. Rostilla qaltis oldi. Jim tur deyman. Tugidi. Amma ish tugidi.
Ben Canşuni'ye bayıma telefon kıp gelsiz. Ben jığındı dedim, alamay kaptı ben. Bir iş bağımı de. Yo'q, boshqa ishim mi yo'q. Billi tamoq yeb kelaylikmigida telefon qilib edim. Oldin qitim sizni mehmon qilay degandim-ku. Qani, nega bag'ingiz bor? Men mehmon qilay. Restoranni siz tanlang, jon mudir. Sizni avar qilmay, menle mehmon qilay, bilamdi. Mayli emasa. Siz doim boradigan restoranni ko'rib kelgidekman-da. Ma'qul. O'rinni bekitib bo'lib, oldingizga boray. Ma'qul. Rahmat sizga. Xo'sh. Bizmi boshlayapti o'qandi. Nima? Oxiri liderni eladigan fursat keldi. Endi ishni boshlaymiz. Hey! Kim bu? Yonaka. Yonaka. Yo'qoldi, ha? Ajab uzoq bo'ldi seni ko'magili. Uyingdagi ishlar tugidimi? Ha? Yo'qmi? Ha, tugidi. Hammanglar yaxshi turgansizlar? Hey, suyimizdan chatoqchi qaydayotdi. Buni bildingmi? Ha? Ha? Şirketçiler aydan başlap so'mliklarni ko'paytmoqchi bo'lib yetgan. Tezki to'xtab o'tdi. So'm manbasida chatoqchiga o'xshaydi. Shart. Buni anladingmi? Ha, anlamaptım. Lider bilan moderning fikri bir yerdan chiqmayotgan o'xshaydi. Bunda bo'laversa, ishni bir taraf qilishga bizmi olib qolamiz bu? Ha, rost yo'qlar. Seni birisi surishtirib ketdi-ku. Meni? Ha? O seni ortistga imtihon bergan deb surtingni ko'tarib ketdi. Surishtirgani rostmi? Artistlikqa. Ha? 우리가 언제 어디서 또 다시 만나게 될지 모르지만 그 미안하단 말 고맙단 말 좀 그만하시오.